Judayam. Qani, oling. Uzr. Kamchilik yo'qmi? Yaxshi o'tiribsizlarmi, akajon? Yo'q, hammasi joyida. Ana bu restoranlarning nomi nima edi? Merhaba Steak House. Ha, rostdan ham steklarga gap bo'lishi mumkin. Rahmat. Keyin ana sizlarda bitta shirinlik bor ekan. Uni nomi nima edi? Baklava. Ha, shuni ham hamma maqtayapti lekin. Ha, to'g'ri. O'shandan ham bir ikkita bering. Bo'ldi, aka. Keyin bir minutga mumkinmi sizga? Mayli, mayli. Hozir bir minut. Labay, akajon. Ukajon, mana shu qiz meni sevgan qizim bo'ladi. Bir romantika qilmoqchi edim. Iloji bormi, qo'limni bunday qilganimda zaldagi hamma svetni o'chirib bera olasizmi? Yo'q, aka, qo'limdan o'sha. Ha, endi bir marta, bir marta shu qiz xursand bo'lsa, iltimos. Yo'q, akajon. Ukajon, ketishimdan oldin men sizni shunday rozi qilaman, hech kim sizni unaqa rozi qilmagan bo'ladi. Yo'q, he. Harakat qilaman. Zo'r yigit ekansiz lekin, ey. Sizdan. Bo'pti. Xo'p. Qani oling. Ofarin! Ye! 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 Bobur aka, to'xtang, qayoqqa ketyapmiz? Yugur jonim, yugur! O'sha bo'lsa shot to'lashga bir so'm pulim yo'q.